Keldilar, xirliqa. Assalomu alaykum, oyijon. Keling, kelardingiz. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi, oyijon? Xudoga shukur. Siz ishga ketgandan buyon mazza qilib dam olib o'tiribman. Yaxshi. Men ozgina dam olay. E? Siz dam olsangiz, ovqatni kim qiladi? Birozdan keyin qilarman. Yo buyurtma qilaymi? Ha, qo'lingiz bor, nima qilasiz buyurtma qilib? Ozgina boshim og'riyotgandi. Yaxshiyam yoshsiz. Yoshlarda ham bosh og'riq bo'lar ekanmi? Bo'larkanda, oyijon. Hozirdan u yog'im og'riyapti, bu yog'im og'riyapti desangiz, qariganingizda to'shakka yota olarkansiz-da. Voy, kelini yuzsizligini. Hali gapim tugagani yo'q. Voy, tavba qildim. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Voy kelin, menga qarang. Shu eshikni qulflamasam hozir qaynonam bostirib kiradi. Hey, qulflab olganini. Och eshikni. Senga aytyapman. Aytmadim. Och eshikni. Tinchlik yo'q ekan. Hey, och deyapman. Och. Ha, beting qursin seni. Och deyapman. Hurmatsizlik qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman hali senga. Och. Beting qursin. Kelin bo'lmay ket.